Inna lillahi. Eron Xomanayning o'limi uchun qasos olishidan ogohlantirdi. Gap shundaki, Eron rasmiylari Ali Xomanayning o'limi bilan bog'liq xabarlar ortidan keskin bayonot berdi. Rasmiy Tehron bu voqeani davlat suverenitetiga qarshi jinoyat, mamlakat rahbariyatiga qaratilgan bevosita hujum sifatida baholamoqda. Eron hukumati bayonotida ta'kidlanishicha, mazkur hodisa tasodifiy emas, balki oldindan rejalashtirilgan siyosiy va harbiy provokatsiya bo'lib, mintaqadagi vaziyatni beqarorlashtirishni maqsad qilgan. Shu sababli rasmiylar aybdorlar va tashkilotchilar to'liq kuch va qat'iyat bilan jazolanishini ochiq aytgan. Shuningdek, Eron Islom inqilobi qo'riqchilari korpusi o'z bayonotida bu hodisani millat imomiga qarshi jinoyat deb atab, bunday hujumlar javobsiz qolmasligini bildirdi. Unga ko'ra, Eron xalqining qasos chorasi og'ir, qat'iy va pushaymon qiluvchi bo'lmaguncha to'xtatilmaydi. Tahlilchilarga ko'ra, ushbu bayonotlar Yaqin Sharqda allaqachon keskin bo'lgan vaziyatni yanada murakkablashtirishi, yangi harbiy siyosat qarama-qarshiliklarga sabab bo'lishi mumkin. Mintaqa yuqori darajadagi xavf bosqichiga kirgani qayd etilmoqda. Ushbu xabarni ko'proq insonlar ko'rishi uchun videoga like bosib, barcha yaqinlaringizga yuborib qo'yishni unutmang. Surxondaryoliklar kanalini bizda kuzating va kanalimizga obuna bo'ling.